180 savolga qaraymiz. Bizda metan berilgan va vodorod berilgan. Ikkalasi birgalikda 22 tur litr. Ya'ni molga o'tib ketaylik birdan 1 mol. Ikkalasi 1 mol ekan, shu aralashma yondirildi. Yondirilgan vaqti bundan SO2 suv ajraladi. Tenglashtirsam 2 2. Bu yondirilgan vaqti bundan faqat suv ajraladi. E'tibor bersanglar, e'tibor bergan bo'lsanglar, mana buni orqasiga plus 500 yozib qo'ygan kilojoul. Buni orqasiga esa plus 800 kilojoul. Ko'pchilik buni men bu hozir o'tmadik. Kimdirlarga o'tilgan bo'lishi mumkin oldin. Termokimyoviy jarayonlar bor, o'shanda issiqlik ayirish qo'shish bilan hisoblanadigan masalalar bor, uni o'sha mavzuni o'zida gaplashamiz. U hech qaysi mavzuga taalluqli bo'lmaganligi uchun asosan oxirida tushuntirib beraman. Shuning uchun hozir unga e'tibor bermaymiz. Bu nimaga o'xshaydi hozirgi masalada? Xuddi mana bu tenglama bo'yicha masala bo'yicha deymizki, masalan 6 gram metan desak, ustiga qo'yamiz. Pastiga 16 qo'yamiz, to'g'rimi? Bu ham xuddi shunaqa tenglama bo'yicha son. Ya'ni 800 kilojoul, ya'ni 1 mol metan yonganda 800 kilojoul issiqlik ajraladi. 2 mol vodorod yonganda 500 kilojoul issiqlik ajraladi degani. 1 mol metan va vodorod yongan vaqtda mana 580 kilojoul issiqlik ajraladi. Ya'ni mana bu ikkalasi birgalikda 580 kilojoul ekan. Ana endi o'zimizdan metandan x mol oladigan bo'lsam, vodoroddan y mol olaman. Xohlasam 2 y olsam ham qulay bo'ladi ikkisi borligi uchun. Lekin y olaylik, tushunarli bo'lishi uchun, ya'ni mana shu ikkisi borligi uchun 2 y olib ishlasak chiqadimi degan savol paydo bo'lmasligi uchun albatta. İkisi turib qoldi, lekin y mol oldim. X molidan qancha issiqlik ajraladi? 1 mol metandan 800 kilojoul issiqlik ajraladi. 1 molidan 800 ni x ga ko'paytirib 1 ga bo'lsam 800 x issiqlik ajraladi. 2 mol vodoroddan 500 kilojoul issiqlik ajraladi. Y moldan qancha desam 500 ni y ga ko'paytirib 2 ga bo'lsam 250 y issiqlik ajraladi. Mollarni qo'shsam, ya'ni yongan metan va yongan vodorod mollarini qo'shsam 1 molga teng bo'lishi kerak. Metandan ajralgan issiqlikda vodorod yonishidan hosil bo'lgan issiqlikka qo'shsam jami 580 bo'lishi kerak. Mana aytgan 1 mol yonganda 580 kilojoul issiqlik ajraldi. Metandan 800x ajraldi, vodoroddan 250y. Ikkovini qo'shgan vaqtim 580 bo'lishi kerak. X ni qisqartirib yuborsam y kelib chiqadi. X ni qisqartirish uchun tepadagi tenglamani 800 ga ko'paytirib yuborishim kerak. Va ikkita tenglamani bir-biridan ayiraman. 800 ni x ga ko'paytirsam 800 x, 800 x ni ayirsam 0. 800 ni y ga ko'paytirsam 800 y, 750 ni ayirsam 550 y qoladi. 800 ni 1 ga ko'paytirsam 800, 580 ni ayirib tashlaydigan bo'lsam 220 qoladi. Y teng 220 550 ga bo'lsam 0.4. Y 0.4 bo'lsa x 0.6. Bizdan vodorodning hajmi ulushini so'ragan. Vodorodni moli kelib chiqdi, y mana 0.4 mol. Hajmi ulush mol ulushga teng bilamiz. Jami gazlar 1 mol edi, o'sha 100%. Mana dastlab 1 mol edi. Shuni tarkibida 0.4 mol vodorod bor, shu necha foiz desam 40% mol ulush kelib chiqadi. Mol ulush hajmi ulushga teng. Demak 40% vodorodning hajmi ulushi ekan, javob A javob bo'ladi.